piso y Kinect Computer. Demonstrat ekran. Ekran körünü yaptım mı? Ağzım yakışı mı? Hop. Çatta nima gap? Hop. Bo'lmasam web store'ni ochib olamiz. Web Storm. Bugünkü dersiniz için yeni proyekt açıp olamam. Web işlemlerim emez. Hop hop hop. C2. Grup. Bugün anlaşmasam 9. ders. This window. Ben oldu. Şirketini şirketleştirip olamam. Derinç. İşte. Data. Success. New. Directory. Stashes. Kuş yeng. Bunu uz kılamız. Tita. Yaptım. Dersin şablonu tayyor Muhammed'e. Alo. Bugün Muhammed'e mikrofon açık mı? Alo, ağzım işte yaptı mı? Ya, okey, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ben boş idim, okey, bir koydum. Administratör ettiler, ikiye hop gitken bu söz bir koydu var ya. Farklı şeyler oldu. Hop dedim, unuttum. Bopti yaxshi. Hatta yor. Hop. Demek hammada dersin şablonu tayyor bo'lgan bo'lsa, oldin float'ni işgal xususiyatini kamchiligini ko'rib ketamiz. Mashqimiz bor edi. Hozir unisi esimda yo'q. Men paint'da tushuntiraman. Paint. Mana bitta ota div qilgandik damashqda, keyin buni ichida ikkita bola divni yonma-yon qilib qo'ygan edik. Buni display inline blokda qilganmiz. Endi xuddi shu narsani floatda ko'ramiz, keyin floatni ishkalini esga solib olamiz. Yangi tema o'tishdan oldin, demak div ota div açamız. Bunu içi de iki de bola div bola. Bola divden iki de bola. Ben CSS diye stil alışına başlayayım.
Hamma elementlar uchun box sizing border box list style type none text decoration none hop body'dan paddinglarni mergerlarni olib tashlayman. Body merger 0 plus padding 0. Endi ota klassiga bizlar stil yozib olamiz. Nokta ota uchun demak width 980 piksel edi. Keyin bunga padding yozamiz. Padding 30 piksel hamma tarafdan va margin 0 ga 0 ga avto qilamiz. Va background ni ham yozib qo'yamiz. Background color'ı light gray bo'lsin. Buni endi browser'da açıp olaman qanday ko'rinishda turishini. Mana bunaqa ko'rinishda turibdi. Tepadan merge berib qo'ygan ma'qul ekan. Merge tepa pastdan 30 piksel bo'la qolsin. Menimcha yetsa kerak. Yetdi. Endi mana bolalariga stil berishni boshlayman. Nuqta bola bunga widthini 445 piksel beramiz. Height'i 230 piksel bo'lsin va background color'ı qanaqa rang tanlasak ekan. Dark magenta bo'lsin mayli. F5 ni bosim, quyidagi ko'rinishga keldi. Bunga border ham yozib qo'yaman ajratib turishi uchun. Xo'sh. Border 5 piksel solid line. Shunaqa yozib qo'ydik. Mana ajralib qoldi. Davom qilamizmi? Ulguryapsizlarmi yozishga? Alo. Dad, o'zingiz eshitdingizmi? Hozir. Ha, ulguryapman. Xo'p. Unda bularni yonma-yon qilishimiz uchun qaysinisini beramiz? Float left qilamizmi, float right qilamizmi? Display inline block. Yo, o'tgan dars floatni o'tganmiz, o'tganmiz. Ko'rmadingizmi float nimaligini? Videosini ko'rmadingizmi? Display inline block bu oldingi usul edi. Bolaga, bola klassga float Float'ni ko'rmagan bo'lsangiz, mana hozir ko'rib ketamiz, keyin o'zingiz qaytadan ko'rib olasiz. Float deymiz, left deymiz, ya'ni chapga qarab suz deymiz. Chapga qarab harakatlanishni boshladi endi bu. Mana ikkalasi ham chapga qarab suzishni boshladi. Lekin mana hozir print screen bilan ko'rsataman. Mana bu ota div bolalarni ko'rmay qo'ydi endi. Mana bu ikkita bolasi otasidan tashqariga chiqib ketib qoldi. Otasi o'ylayapti, ichida hech narsa yo'q deb o'ylayapti. Xuddi mana shu narsa floatni ishkali deyiladi, floatni kamchiligi hisoblanadi. Endi
Bu narsani bizlar to'g'rilashimiz uchun o'rab turgan otasiga overflow yozib qo'yardik. Overflow hidden yozib qo'yardik yoki avto yoki hidden. Endi otasi bolalarni ko'rishni boshladi. Xo'p, endi buni orasini ochishimiz uchun qaysinga nima berganimiz ma'qul? Ikkalasini orasini ochishimiz uchun 980 piksel, 445, 920, şunda 60. 980. Birinciye padding left. Padding mi? Anlaşmadınız mı? Yok, padding mi? Birinciye margin right veririz. Bana bunge margin right diyen klas yazıp koyayım. Margin right 30 degan qiladi. E class nomini. Xo'p. Shunda demak, margin right 30 piksel va buni birinchi divga beramiz. Natijada ikkalasining orasi ochiladi. Va bularimiz yonma-yon joylashib oladi. Xuddi shunaqa qilib float'dan foydalanishimiz mumkin ekan. Bunu biror eskiga solib o'tib ketamiz. Endi bugungi darsda gaplashadigan asosiy narsalarimiz, demak bu shaffoflik xususida gaplashamiz. Shaffoflik. Şeffaflikka nimalar misol uchun transparent nimaligini ko'ramiz. Transparent ve opacity nimaligini ko'ramiz. Ve keyin gaplashamiz line height to'g'risida gaplashamiz. Line height, ya'ni bundan nimalarni ko'rib ketamiz. YM nimaligini ko'ramiz? YM, RM ve pixel. Şularda kıymet peşlerini koyalımız. Bundan keyingi orunda demek text shadow nümayligini koyalımız. Box shadow nümayligini koyalımız. Box shadow. Yani elementlerge soya veriş. Şu narsalar doğrusu da gaplaşalımız. Bundan keyin fon rasımlarını koyup çıkalımız. Fonga rasım koyuş. Narsalar to'g'risida bugun gaplashamiz ekan demak. Xo'p. Endi demak, men bularni o'chirib tashlasam ekan. Mayli, o'chirib tashlayman buni. Bu joyi shart emas. Bularni o'chirib tashladim, buni ham o'chirib tashlayman. Va badin ichida qutucha nomli div ochamiz. Qutucha nomli div ochamiz. Badiga background color'ini orange. Orange berib qo'yamiz. Ve bizden bir de görünüş hasıl buladı. Şimdi kutucanın içine Mehmet'in o zaman ihtiyari Laremot isterik benimce yeterdi. Laremot isterik yazdım. Matnim mana quyidagi ko'rinishda bitta satrda chiqadi mana. Endi qutichaga stil yozamiz. Qutucha uchun width 200 piksel, height
200 piksel ve hozircha shuni yozib turamiz. Endi mana bunaqa ko'rinishga keldi. Endi bu uchun border yozaman, ya'ni ajralib turishi uchun. Borderimiz 20 piksel solid black. Bunimizni to'g'riladik. Ko'payib ketdi. Menimcha 15 piksel ham yetadi. İçiga kirdi. Yo'q, 15 piksel ko'plik qiladi ekan. 10 piksel. Davom qilamizmi? Ulguryaptimanmi? Hazır yazma Telegram'da menda ovoz muammo bo'lyapti. Xo'p. Buni yozib oldik. Endi bitta narsani ko'rib o'tamiz. Men buni tagidan bitta div ochaman, rangi oq bo'lsin. Div, ya'ni klassi oq klassli div açamız. Şimdi bunu ok düğmende bunge stil o zaman. Width 200 plus height 200. Kegin background color'ı white bolsun. Bana şuna kadar bolsun. Bana. Şimdi bunu üstüge sıkıntıını op kegin de rengini özgür ediyen kılışım mümkün. Şunu kim biladi? Qanday qilinadi? Shu ustiga chiqqancha kelganda degan nima bilan qilinadi? Kimdir yozdi chatda qaytaraver yoki? Men hozir div qildim, oq rangli. Keyin bunimni mana buni rangi oq turibdi. Men hozir buni ustiga tashqaridan chiqqanchani olib kirsam ustiga rangi o'zgarishi kerak. Misol uchun oq emas, endi bu qizil bo'lishi mumkin yoki sariq bo'lishi kerak. Shu uchun ishlatiladigan CSS propertyimiz bor. Demak, hover propertyimiz ishlatiladi ekan, biladiganlar bor ekan. Oq. Oq klassli divga ikkita nuqta qo'yib yozamiz. Hover bo'lganda, demak, ya'ni ustiga chiqqancha olib kelinganda bunun background color'ı lime green bolsun. Oq rengi narsa üstüge hover qilinganda rengi o'zgaradi mana. Xuddi mana shu narsadan foydalanamiz. Demek bunu tushundik. Ben bunu o'chirib qo'yaman. Bu narsa shart emas. Ben bunu dediğimden oqqa mana yo hozir qaysini o'chirdim? Ha, oq shart emas. Qutichaga hover qilinganda buni borderi yo'qolib ketsin deyman. Bunda yozib qo'yaman.
kuchaya demak hover qiladigan bo'lsak border nan xuddi shunaqa qilib yozib qo'yamiz. Endi tekshirib ko'ramiz. Mana sezilyaptimi nimadir? Hazır CSS'ga o'taman. E'tibor qilamiz. Border turganda matnlarni joylashuvi boshqacha. Border yo'qolgandan keyin o'zgaradi. Mana AB degan tepaga chiqib qoldi, hozir pastda turadi. Xuddi shunaqa narsalarni to'g'rilashimiz uchun bizlar transparent degan narsadan foydalanishimiz mumkin ekan. Ya'ni hozir ustiga borganda bu sakrab o'ynab ketmasligini oldini olish uchun. Hop, transparent nimaligini oldin biravora ko'rib olamiz. Div shaffof deb yozaman. Shaffof. Endi shaffofga nuqta shaffofga stil yozamiz. Width 200 plus height 200 keyin background color'ı oldin men light gray deb turaman. Mana bunaqa ko'rinishda turadi. Light gray berganimda bu ko'rindi. Qayerda turgan? Endi men buni ko'rinmaydigan qilib qo'yishim mumkin. Ya'ni rangsiz qilishim mumkin ekan. Bu transparent degan narsa mana. O'zi turibdi. Bu narsa bor, lekin bizga ko'rinmaydi. Mana F12 ni bosib ko'rishimiz mumkin mana. Div turibdi joyida. Faqat uni biz ko'rmaymiz. Chunki rangi shaffof qilingan. Shishaga o'xshaydi xuddi. Xuddi mana shu xususiyatdan, ya'ni shaffoflik xususiyatidan, ya'ni shaffof rangdan biz borderda foydalanamiz va unga hover qilinganda borderning rangini paydo qiladigan qilib qo'yishimiz mumkin. Misol uchun border 10 piksel solid black turgandi. Endi men uni 10 piksel 1 piksel qoldi. 10 piksel solid transparent qo'yaman. F5 ni bosaman. Mana matnlarim sakrab ketmadi hech qayerga. Chunki oldin ham bor edi border, keyin ham bor. Faqatgina ko'rinmaydigan qo'ydim. CSS'ga o'ta olasiz, shuna ko'rib oling. Hozir. Böyle böyle rahmet okşadı. Endi bunga bitta taxminiy misol qilib ko'ramiz, lekin buni savol javob ko'rinishida qilmoqchi edimman. Mikrofonlar ishlamayaptimi? Qolganlarda ishlamayaptimi mikrofon? Menda ishlayapti. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum. Bo'lmasa yoqib qo'ying, savol javob qilib ketamiz. Bo'ldi. Esda qolish uchun yaxshi bo'ladi. Jalol aka, sizda ishlamayaptimi mikrofon? Ularda qanaqadir muammo bor edi. Xo'p, bo'lmasa chatda kimdir yozdi. Akbar ekran. Yo'q. Yaxshi. Bo'lmasa bizlar mana shu transparentga bitta misol ko'rib ketamiz. Bo'lmasa men bitta konteyner klasini ochib olaman. Konteyner. Konteynerni ochib oldim. Buni ichida UL. UL'ni ichida li. Li'ni ichida A. Li'den 4'te bulsun. Li'den yok da yazıladı. 4'te. Bunu uçurup koyamam. Ana href'e index nokta html yazıp koyamız. Quyidagicha holatda turibdi. Mayli, men buni index.html deb turib, ichiga element deb turib dollar deb yozib ketaman. Buni men copyright qilib kommentariya qilib ketaman. Pastdan tashlab buni bosamiz. Dollar degani bu birdan sanab ketib boshlaydimi? Dollarda birdan sanab boshlaydimi? Birden sanaş başlayayım. Hop, endi stil yozishga o'tamiz. Nokta konteynerga stil yozamiz. Width. Demek width 1000 piksel. Hop, background color'ı light gray ve margini tepe pastan 20 piksel olsun ve ikkala taraftan avto ortada joylaşıyor olsun. Bana quyidagi ko'rinish keldi. Bu joyda ochiq qolgan nima? Kim ayta oladi? Mana bu yerda ochiq qolgan narsa. Ochiq qolgani UL bor. Ha, UL'ning nimasi bu? Masalan, ko'chkasi. 3 deb fayl bo'ladi-ku. UL'ning nimasi deysiz, hozir tushunmay qoldim. Masalan, birdan sana boshlaydi yoki nuqta qo'yib boshlaydi, stillar bo'ladi-ku. Qaysi stil? Bu kimdir chatda yozdi menimcha. Yok, list style type non qilingani uchun emas. Yok. Bunun uchun emas. List style type faqat oldidagi dumaloqchasi o'sha uchun yoziladigan kod list style type. Unda hozir F12 ishlamayapti. Chota. Ha, mana. Yashil narsa bu padding. ULda o'zini padding 30 piksel padding bo'ladi. Yoki 40 pikselmidi? Menimcha 40 pikselidi. Mana. 40 piksel padding bor ekan buni. Demak, ovozi sal past eshitiladi. ULga men paddingini nol qilaman. Natijada quyidagi ko'rinishga keladi. Endi men bularni yonma-yon qilishim uchun display inline blokdan foydalanmayman. Liga float yozaman. Liga float, ya'ni suzish buyruqini yozaman. Float bu suzma. Float'ga left deb yozib qo'yaman. Endi bu chapga qarab suzishni boshladi. Hozir nimaga buni background ko'rinmayapti? Kim tushuntirib bera oladi shu narsani? Chatdami? Nimaga bunaqa bo'ldi? Savol qaytaravering. Mana float
yozmasimdan oldin liga. Men ULga yozgan backgroundim ko'rinib turgandi, mana bu ULga yozgan backgroundim. Ha, konteynerdagi background ko'rinib turgan edi. Ha, to'g'ri, otasi ko'rmay qoldi. Overflow yozib qo'yamiz. Hozir men float lag berganim zahoti UL li, ya'ni li farzandlarini ko'rmay qoladi. Keyin mana bunaqa holat bo'ladi. Endi bu bolalarni ko'rish uchun UL ga overflowni hidden qilib qo'yamiz. Endi ko'rish boshlandi mana. Background image'im ta'sir qildi. Xo'p, endi bu yerda mana 4 ta element. 4 ta element 100% ni 4 ga bo'lib joylashib turish kerak, yonma-yon. Shunda har birsiga necha foizdan to'g'ri keladi? 25% dan. 25% dan to'g'ri keladi. Qaysi birsiga beramiz shu narsani bizlar? Liga beramizmi, A-ga mi? Liga bo'lsa kerak. Yo, anaqaga konteynerga bermaymizmi? Liga. Liga? Liga o'zi liga beriladi, lekin A-ga ta'sir qiladimi, sinab ko'ramiz. O'zi umuman bizada link elementi, ya'ni A tagi bu display inline element hisoblanardi, ya'ni unda width va height'ni tushunmasdi. Width va height'ni tushunish uchun displayga inline blok yozib qo'yardik. Ana endi sinab ko'ramiz hozir li'ning ichidagi A ga width'ini 25% berib ko'ramiz. Ta'sir qiladimi yo'qmi? Shuni bilib olamiz. Hozir li'ning ichidagi A ga ta'sir qilmadi. Nima ichidagi aga width 25%. Hop hop hop. Bot qilinganidan keyin. Hozir o'tkin chiqaman. Buni hop turib keyin qilib ko'ramiz. Ishlash kerak edi lekin. Hop. Bo'lmasa boshqa yo'ldan ketamiz. Lini ichidagi A ga width 25% berdim. Buni ishlamadi. Demak, width'ni endi lini o'ziga beramiz. Yonma-yon turib oldi mana. Endi lini ichidagi A ga sal semirtirib olish uchun padding beraman. Padding har tarafdan 20 piksel bo'lsin. Faqat bunaqasiga ta'sir qiladi, gorizontaliga, ammo tepa pastiga ta'sir qilmaydi. Ta'sir qilish uchun displayni inline blok qilib qo'yamiz. Endi ta'sir qilishni boshlaymiz. Ha, hozir A-ga ta'sir qilmaganining sababi bizlar float'ni A-ga berib turib, width'ni A-ga berganda ta'sir qiladi. Shu joyda hozir xato qilib ketibman. Bo'ldi, adashibmiz. Qishdan bari. Lini ichidagi A-ga mana display line block padding 20 piksel berdim. Va quyidagi ko'rinishga keldi. Endi bitta ish qilamiz. Men konteynerga border yozaman. Border 3 pikselli solid. Solid 3. Shunaqa bo'lsin. Buni border. Mana bunga border ham yozdim.
Getex Line Center ham berib qo'yaman. Line Center. Ha, Peninsula'ya işlemedim. Hazır. Bu display inline block bergenimden oldu. Display'ni block kılıp durup text align center'ını işletip olamış. Text align center. Kendi işledi benimce. Ana buna kıldık. Şimdi aga hover bugün de değil mi? Border çıksın pastadan değil mi? Past kısmıdan. Demek aga hover kılınken de border bottom'ı 5 piksel solid line. Şuna kadar görünüşte border çıksın. Bu amaz. Konteynerde fitting var mı? Fitting yok. Fitting yok. 90 piksel kaynak. Hazır. Yoldan versin, hem aptışan atma. Şunu kısa bir yiyken bu oldu, bu oldu şimdi. Ben akıyla görün şekilde. Doğum kulağımız mı? Ürügül yaptım ama yazıp. Aslında yazıyorum. Yo lan padding not tashlash esdan chiqib qoldi shuning uchun semirib ketdi bu. Devam kulağımız mı? Ah, anladım. Hop.
Mana hozir men buni kattalashtiraman. Endi bitta narsaga e'tibor qilamiz. Mana ustiga olib kelganimda pastidan border chiqyapti. Men buni to'g'riroq rang qilib qo'yay shuni. Indian red. Indian red. Mana ustiga olib kelganimda border chiqyapti pastdan. Lekin pastdagi borderni sakratib yuboryapti bu. Qimirroq qolyapti pastdagi. Xuddi shuni oldini olishimiz uchun bizlar transparentdan foydalansak bo'ladi. Men ana o'ziga, demak, border bottom yozib qo'yaman oldindan. Bunim ko'rinmay turadi. Mana 5 piksel solid transparent qilib qo'yaman. Ko'rinmay turadi. Hover bo'lganda u Indian red ga aylanadi. F5. Mana endi border saklamayapti. Border bottom nechchi qildingiz? Mana link ichidagi A ga o'zi shunchaki border yozib qo'ydim. Lekin ko'rinmaydigan qilib qo'ydim. Hover bo'lganda ko'rinsin deb yozib qo'ydim mana. Ustiga olib kelinganda bunimiz borderimiz chiqsin, ko'rinsin deb yozib qo'ydim. Lekin qandaydir kamchiligi bor baribir. Hozir men buni print screen'da ko'rsatishga harakat qilaman. Mana bu joyimga e'tibor qilamiz. Tepasidagi joy va pastidagi ochiq joyga e'tibor qilamiz. Endi tepadan paddingga 5 piksel qo'shib yuboramiz. Yo'q, qo'shmaymiz. Pastdan ayirib qo'yamiz. Mana pastdagi narsa balandroq bo'lib qolgan. Pastki qismi kattaroq. Shuni to'g'rilashimiz uchun bizga paddingdan ayirib tashlaymiz. Agar men padding 20 piksel bergandim, bu hamma tarafdan ta'sir qilayotganda, endi men uni border hisobiga buni pastdan 15 piksel qilib qo'yaman. 20 piksel tepadan, 20 piksel chap va o'ngdan va pastdan 15 piksel. 15 piksel. Endi hamma narsasi tepa teng turibdi mana. Olib keldim, border chiqdi. Shu joy tushunarli bo'ldimi? Ha, tushundim. Yozib oldingizlarmi? Sizlarda chiqdimi? Hozir bir dakika. Sanjar, sizda mikrofon tuzatish iloji yo'qmi umuman? Mikrofon qilishni iloji. Savollarni tushunmagan joyda berib ketmasa sal tushunish qiyin bo'lib qolmaydimi? O'z nimadan kirasiz Zoom'ga? Bo'ldimi? Bu joy tushunarli bo'ldimi? Davom qilamizmi? Ha, davom qilamiz. Yaxshi. Siz sal teparoqga chiqa olsam, bir narsani ko'ra olasiz. Bilmadim. Bo'ldim, davom qilamizmi yo kutib turamizmi?
Bo'ldi bo'ldi, rahmat. Endi shaffoflik, transparentni o'rtog'i ham bor ekan. Buni opacity deb nomlanadi. Opacity degan propertiyimiz bor. Buni hozir ko'ramiz. Div buni klassiga opacity deb yozamiz. Opacity. Ichiga hash birda lorem 5 talik yozib qo'yamiz. Endi opacity uchun stil yozamiz. Width 400 plus height 400 background color'ı 3'tası keyin marjini tepa pastdan 30 piksel ikkala tarafdan browserga o'tib mana update qilamiz. Xo'p, endi buni shaffofligini o'zgartirish uchun opacity deb yozaman. Men bunga misol uchun 1 deb yozib qo'ysam, opacity ga 1 yozib qo'ysam, bu hech qanaqa o'zgarish sezilmaydi bunda. Agar men opacity sini misol uchun 0 u 5 deb yozib qo'ysam, endi bu xiralashni boshlaydi. Orqasi ham ko'rinadigan bo'lib qoladi. Agar opacity'sini umuman yo'q qilib qo'yadigan bo'lsa, umuman yo'qolib qoladi. Do'stlar, telefon ko'rinmaydi. Demak, nuqta opacity'ga hover qilinganda, deyman, opacity'si bir bo'lsin deyman. Endi ko'rinadigan bo'ladi. Lekin opacity'ni bitta yomon tarafi bor. Bu o'ziga qo'shib mana divni background color'iga qo'shib matnni ham shaffof qilib qo'yadi. Ichidagi hamma narsasini shaffof qilib yo'qotib tashlaydi. Demak, yozib qo'yamiz. Opacity 0 dan 1 gacha qiymat oladi. Demak, 0 dan 1 gacha qiymat oladi. Gacha qiymat oladi. Va ichidagi hamma bor narsani shaffof qilib qo'yadi. Agar biz background'ini shaffofroq qilmoqchi bo'lsak, opacity'dan foydalanmaganimiz ma'qul, chunki mana ko'rdik, yozuvini qo'shib xira qilib qo'yadi. Yozuvini ham qo'shib. Demak, opacity'ni kommentariya qilib qo'yaman. Va buni ham olib tashlayman, bu endi kerak emas. Demak, background yozmoqchi bo'lsak, bizlar foydalanishimiz kerak ekan RGBA rang yozishdan foydalanishimiz kerak ekan. Misol uchun, qaysi 120 dan qilsam bo'ladimikan? 120, 120 va 0. Oldim 120 deb ko'ray. Va buni RGB da berib ko'raman. Buni o'chirib qo'yaman. Background color'ını RGB da verdim. 120, 120, 120. Bana buna karayın. Hasıl buldu. Tamam, bunu kopya etirsek, misal için
150 qilsak menimcha ochroq tusga kiradi. Background'ını RGB'de verdik. Şimdi arka fonu şeffaf rock bulsun demokçu bulsam ben RGBA de bir yazıp duruyorum. Ahirge şeffaflikini 0'dan 1 geçe olarak da koşup koşu mümkün. Misal üçün 0 bütün 3 tık koyalım. Bana şeffaflığı öz geldi. Ya ki bunu 0 bütün 6 kısam şeffaflık köpeyeydi. Bir kılar yani olsam özüce bok kaladı. Rengi özdeyi bok kala. Demek bize şeffaf kumak için olsak Branta Sohan'ı. Şimdi opacity vergenden göre background color'ı RGB'ye yazıp durup şeffaflığını ahırda bir koyan makul. Eğer opacity yazsak, içindeki content'ini yani müziğe koşup, yok taşıydı. Çınarlı oldu mu? Ha, çınarlı oldu. Endigi navbatda line height nimaligini ko'ramiz. Div divni ichida lorem yozaman. Lorem lorem 30 talik bo'lsin misol uchun. 30 talik yozdim va divga class berib olaman. Klassi bo'lsin line height. Line height'ga endi class yazamiz. Line height'ga class yazamiz. Line height'ı oldin pikselda berishini ko'rib ketamiz. Buni bizlar oldin ko'rgandik, pikselda berilishini. F5 mana. Line height'ini 100 piksel qildim. Natijada qator bo'yi 100 piksel bo'lib oldi. Mana hozir men print screen'da ko'rsataman. Mana shu ko'kni balandligi siz aman bana. 100 piksel çıkardı şu joyu. Azim ben de masraf başka çelik için mi? Ha şunun için hakem. Bana print screen'den indik yoramız. Rob parası 100 piksel bana. 102 çıkar yaptı, lakin 100. Demek line height bu qatorni bo'yi. Bizlar bunu pikselda ya berishni ko'rdik. Endi EM da berishni ko'ramiz. Yoki son da berishni ko'ramiz. Sonda misol uchun men 2 deb qo'yaman. Line height'ini 2 desam, bu nimani bildiradi? Ana F5 ni bosaman va menda watt font bor, agar ishlasa, men ishladi. Mana Times New Roman 400 lik shrift. Weight 400, line height 32 piksel bo'lib qoldi. Çünkü menda shriftni o'zini o'lchami 16 piksel. Bu default holatda, ya'ni boshlang'ich holatda. Agar men bunu line height'ini 2 qiladigan bo'lsam, mana shuni o'ziga nisbatan oladi. 2 marta kattalashtirib oladi. Demek bu son da berilişken, bunu faizle berseken boladı. Yok ki bunu YM'de beremiz. 2 YM diyeyim ben. YM. F5'ni basaman, huddu bayağı gidiyor falan. Yani line height yana 32 piksel. Çünkü bunu ölçem 16 piksel, yani size. Line height 2YM bo'lgani uchun 2 marta ko'paytirib olyapti.
Şuraya çınarlı buldu mu? YM nime? Sonda bir pitsek nime? Peki faiz de bir işimiz en mümkün. 200 faiz kutuyor hemen. Yine 30 pikselimiz çıkardı hemen. Alo, o sizi iştirmedi. Ya bunu hem 32 çıkardı mı? Ha, bunu hem 32 çıkardı. YM bilen prosto sonda bir iş bir kıl narsa mı? Bir kıl narsa. Sonda 2 verib getgan bilan YM'da 2 YM verib getgan yoki foizda 200 foiz verib getgan bir xil narsa. 2 marta katta qilib oladi baribir. Xo'p. Demak, line height'ni ko'rdik. Bu demak, berilishi mumkin ekan. Pikselda foizda berilishi mumkin ekan. YM'da berilishi mumkin ekan. Yoki oddiy sonda berilishi ham mumkin ekan. Endi men bitta div ochib olaman. Bunda ko'ramiz YM va RM o'rtasidagi farqni ko'ramiz. YM RM klasli div ochaman mana. YM RM. Ichida LORM. Xo'p. LORM bo'lsin. 100 ta bo'lsin. LORM 100 talik qildik. YM RM ga stil yozib olamiz. Ben body'deki background'ını alıp taşıyayım. Ok bulup dursun. Yaxşılık korunadı. Ve bana YM, RM klası div'imiz içi de bir de span açamız. Span. Bunumuzu klası boladı YM. YM. Ve bunu içige bana sit'den başlayıp kuvos geçe okurup koyamam bana. Sitdan boshlab kursga chop kirdim va pastdan span ochaman. Buning klassi rem bo'ladi. Va buni voluptate dan boshlab non gacha men olib kirib qo'yaman. Non. Buni olib kirib qo'ydim. Mesela bu kısmını yazıp oyunca ben tepedeki nesnelerini yapıp duramam. Mesela halak vermesin. Hoş benim. Buranı yaptım. Bu tarafını yazıp buldum hemen. Bu kısmını. Ha bo'ldik. Xo'p, endi bitta narsa qilamiz mana. YM RM ga background yozib olaman. Background wait. Background color'ini light gray turamiz. F5 ni bosaman. Mana pastda chiqdi. Oxirgi YM RM klassimiz uchun yozgan nimamiz chiqdi. Endi men mana bu yerda buni ichida ozroq matnni olib turib spanga o'radim va klassiga YM deb yozib ketdim. Mana.
Endi shu narsaga, shu narsalik klass uchun men stil yozaman. Font size deyman. 2YM deyman. F5 ni bosamiz. Mana. Hozir oddiy font size'imiz, oddiy fontimizning o'lchami 16 piksel, mana. Lekin bunimizning o'lchami 32 piksel. Demak, bitta xulosa qilsak bo'ladi. Font size 2YM deganimiz bu default qiymatining 2 barobarimi? Default qiymatining 2 barobari. Endi RAM'ni ko'ramiz. RAM font size 2 RAM deyman. F5. Mana bu YM, bunimiz RAM. Endi farqini ko'ramiz. Buni qiymati 32 piksel, buni qiymati ham 32 piksel. Unda savol tug'ilishi mumkin. YM bilan RAMning farqi nima unda? Lekin savol paydo bo'lishi mumkin. İkita bitta vazifani qiladigan. Qayta chaqirdingizmi? İkita bitta narsani qiladigan narsani nima keragi bor degan savol bo'lishi mumkin. Aslida bularning vazifasi turlicha. Biz hozir buni bilishimiz uchun bir xilda, to'g'rimi? Font size bir xil. Agar men YMRAM'ga font size'ni 20 piksel qilsam, ana endi o'zgarishni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Menda mana bu YM klassli div ichidagi matn 40 piksel bo'ldi, chunki men divni ichini 20 piksel qildim. Bu 2ta YM, ya'ni 2 barobar katta. Bu degani 40 piksel. Lekin RAM, mana RAM 32 piksel turibdi. Demak, RAM default qiymatiga ishlayotganda, default qiymati bilan. RAM, demak, xulosa qilamiz. YM, men kommentariyada yozib ketaman. O'zini ota diviga nisbatan oladi. Nisbatan oladi. RAM bo'lsa HTMLga nisbatan oladi. HTMLga nisbatan oladi. Ya'ni HTMLda 16 piksel size turibdi. Agar men buni hozir o'zgartiradigan bo'lsam, o tepada body'ni tagida o'zgartirib qo'yaman. HTML font size 10 piksel bo'lsin deb aytib qo'yaman. Endi quyidagi ko'rinishga keladi. Bosh. Hozir bu sezilmadi. Sezilishi uchun RAM'ni 3 RAM qilamiz. Shunda seziladi. Mana. RAM'ni endi tekshirib ko'raman. 3 RAM qildim, 30 piksel. Demak, RAM bu HTML'ga nisbatan oladi, ya'ni nima deydi? Asos tekka nisbatan oladi, ildizga nisbatan oladi. YM bo'lsa o'zini o'rab turganga nisbatan olib ketadi. Farq shu. Shu joy tushunarli bo'ldimi? Tushunarli. Xo'p, yaxshi bo'lmasam davom qilamiz. Endi so'r YM, RAM'larni o'tdik va endi
soyalar götürmüş. Bunu alakda HTML açsak yaxşı buladı. Alakda HTML fayla yaratıp alaman. Soya HTML olsun bunumuz. Soyalar cengi burada hazır. Soya HTML'ge ben ulab olamış bunu ya. Bunu ulab aldım. Bunu bir yapıp otuz hemen. İndex HTML'i yapıp koyamam. Bunlarını yapıp koyamam. Titrelerini. Soya. Len. Us. Doğum planımız mı? Hemen de tayar mı? Hop. H1 deyim ben. İçide lorem. Lorem 6 tarik planımız mı? Yani 6 tarik olsun. Endi bunga soya yozishni ko'ramiz. Soyaning shabloni qanday ko'rinishda bo'ladi? Oldin shuni bitta shablon tarzida yozib ketaman. Demak, text shadow deb yoziladi. Birinchi navbatda x oqi bo'yicha og'ishi, keyingi navbatda y oqi bo'yicha og'ishi va oxirgisi emas, keyingisi xiralik va oxirida rang. Bu soya shabloni. Demak, bu matn uchun soya shabloni hisoblanadi. Mana demak, birinchi text shadow deb yozar ekanman, keyin x oqi bo'yicha og'ishi, y oqi bo'yicha og'ishi, keyin xiraligi, bu blur va rangini yozar ekanmiz demak. Demak, boshladik yozishni. Demek H1 yazaman text shadow. Birinci demek x oku boyunca 0 piksel oksun, y oku boyunca 0 piksel oksun, xiraligi 0 piksel ve rengi red olsun deb qo'yaman. Hammasini 0 qilib, yani x oku boyunca 0 qildim, y oku boyunca 0 qildim ve rangini red qildim. Bunu endi bunu o'zini alohida ochamiz browserda mana. Yaxshilab e'tibor qilinsa, ko'rish mumkin soyani. Orqasida qizil ozgina seziladi. Oddiy matnga nisbatan sezilar qizil borligi. Lekin mikroskopda ko'rinadi u narsa faqat. Odam ko'ziga uncha-munchaga sezilmaydi. Endi bunu o'zgartiramiz. Mana hozir masshtabini kichraytiraman ve o'zgartirishni boshlaymiz mana. Lorem, mana text shadow. X oqi bo'yicha o'zgartiramiz. Bunu belgiladim. Mana. Bunu belgiladim. Endi x oqi bo'yicha oshiraman. Soya ko'rindimi? Mana shu narsam soya. Matn emas faqat. Bu demek x oqi bo'yicha ekan. Hozir men bunu kamaytiraman. Mana orqaga qaytib ketyapti soya. 0 ga tushadi. Endi minus qilsam chapga qarab ketadi.
Demek birinci turganımız x oku boyunca kaysı joyda joylaşkenliğini bildiradi. Yani özüge nisbeten. Keyingimiz bu y oku boyunca. Ben x oku boyunca plus 100 piksel de koyamam. Ve y oku boyunca joylaşkenimizi indi aşıramız. Mana 1, 2, 3, mana soya. 17 piksel kaldı. Ama bunusu belgilenmedi, bunusu belgilenmedi. Pastdagi matnimiz. Çünkü bu soya matn emas. Keyin 3-chi xususiyatimiz bu xiralik dedik. Xiralik nimaligini ko'ramiz. Men xiralikni oshirishga harakat qilaman. Mana xiralikni oshiramiz. Ko'zni og'irtadigan bo'lib qoladi keyin. Oshirib ko'paytirsak, mana yo'qolib ketadi deyarli. Kattalashtirib yuborsam, mana pashti yo'q. Xiralikni ko'paytirib tashladim. Eğer ben bunu küçükleştirsem, minus götürsem yukarıp gitmekten. Ben hıralıkını aşırsam bu hıral aşağı. Bu demek hıralıkı, yani blur. Dördüncü kıymetimiz bu renk. Demek lime. Peki, bana renklerini tanlaşmamız mümkün. Browser'daki ro'yxatlardan. Tushunarli bo'ldimi soya nimaligi? Alo. Xo'p, agar tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi bitta tabiiy savol tug'ilishi mumkin sizlarda. Misol uchun bitta matnning o'ziga bir nechta soya berish mumkinmi, yo'qmi? Shunaqa savol bo'lib qolishi mumkin. Bo'ladi. Buni virguldan keyin yozib ketilishi kerak. Virgül taşlanı hazır yazıp getirildi demek virgül keyin keyingi soyamız 10 piksel bo'lsin 5 piksel bo'lsin keyin tarqoqligi 0 bo'lsin ve rangi lime bo'lsin. Endi ikki xil soya chiqib qoladi. Mana birinci soyam ko'rinmadi sababi ben y'ni minus 10 qilib qo'yaman. Shunda ko'rinadi endi. Mana bu matnni o'zi kattalashtiraman. Bu matnni o'zi yashil ham uni soyasi, qizil ham uni soyasi. Yana soya berishimiz mumkin. Endi xuddi shu narsani kontrol C qilib pastdan Ctrl V qilib turib, xo'p. Bundagi virgulni qop ketmasligi kerak va rangini endi ben buni minus 10 piksel qilaman. Minus 10 piksel va rangini o'zgartiramiz. Misol uchun blue. Light sky blue bo'lsin. Yana bitta soyamiz chiqdi. Demak, bitta matnga xohlagan sondagi soyalarni berishimiz mumkin ekan. Xo'p. Bunisi demek tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi divlarga qanday soya berilishini ko'ramiz. Div
Soyali kutu deb yozaman. Soyali kutu. Bunun yaxlas yozaman. Soyali kutu. With 200 piksel bo'lsin. Height 200 piksel bo'lsin. Background color. Qanaqa rang qilamiz? Mayli lime bo'lsin. Kichraytiraman. Men keyin buni o'rtaga qilaman. Margin tepa pastdan 30, ikkala tarafdan 70 qilamiz. Endi kutunun soyası qanday ko'rinishda bo'ladi? Buni yozib qo'yamiz kommentariyada. Demak, yozilishi box shadow yoziladi. Birinchi o'rinda x bo'yicha og'ishi, keyin y bo'yicha og'ishi, keyin buni blur'i, ya'ni nima deydi? Tarqoqligi, xiraligi va keyingisi buni o'lchami, bunda bitta ortiqcha parametr qo'shiladi, soyani o'lchami bo'ladi va oxirida soya rangi bo'ladi. Endi bular nimaligini ko'rib chiqamiz. Zaryadga olibdi. Pastdan box shadow deb yozaman. Box shadow 0 0 0 0 va rangi red bo'lsin. Yoniga piksel qo'shib chiqaman. Pikselsiz brauzerda qiynalib qolamiz bo'lmasa. Piksel qo'shdim yoniga. Browser kasalli boshlandi. Boshqa browserda ochib olaman. F12 ni bosdim va buni belgiladim. Mana box shadow turibdi. Endi men buni o'zgartirishga kirishaman. X o'qi bo'yichani o'zgartiramiz. Mana oshiramiz. X o'qini oshirsam, oshirsam, oshirsam bunimiz hozir men buni sal kichraytiraman. Soyasi chiqishni boshlaydi. Mana soya. Bu x o'qi bo'yicha o'zgarishi. Keyingimiz bor bu y o'qi bo'yicha o'zgarishi mana. Plus bersak pastga qarab ketadi. Minus qiymat bersak tepaga qarab ketadi. Bu demak y o'qi bo'yicha. Endi mana bumiz bu soyani tarqoqligi deyiladi. Soyani tarqoqligini oshirsam, u xiralashadi. Mana tarqoqligini oshiraman, u xiralashdi. Demak, bunimiz tarqoqlik, ya'ni blur ekan. Keyingi qiymati, men hozir bu qiymatni tushunish uchun tarqoqlikni 0 qilib qo'yaman. Chunki keyingi qiymatimiz bo'lmasa tushunarsiz bo'lib qoladi. Bu o'lchami, ya'ni soyani hozir o'lchami, men print screenda qilib ko'rsataman. Buni o'lchami bilan soyani o'lchami bir xil turibdi. Agar men soyaga o'lcham bersam, o'sha bergan o'lchamim bo'yicha bu o'zini egasidan kattalashadi. Hamma tarafga shuncha marta, shuncha piksel qo'shiladi. Demak, o'lchamini berib ko'ramiz. Mana. O'lchamini oshiraman, bu kattalashadi. Egasiga nisbatan kattalashdi. Yana oshirsam, yana kattalashadi. Agar buni kichiklashtirsam, bunimiz shunga mos tarzda kichrayadi.
her taraftan 54 pikselga kichrayadi. Mana soyani demak kichraytirib kattalashtirsa bo'ladi ekan. Kekir rengi, rengini hem özgürtirsek buladı. Hani. Her kıl rengi versek buladı. Hop, endi. Başı yüzge, soyalı kutusuge. Ha, eşitem zaten. Bu şu an, border radius adası kuşun sorumak. Ha. Border radius beradigan bo'lsak, soyamiz ham dumaloqlashadi. Bu dumaloqlashsa, soyasi ham dumaloqlashadi. Hozir soya ichkariga kirib ketdi sababi. Mana oshiraman. Bu soyani o'lchamini oshirdim hozir. Mana. O'zi dumaloq bo'lsa, soyasi ham dumaloq bo'ladi. Mana soyası pastdan çıktı. Endi bitta vazifa bo'ladi sizlarga. Hozir men paintda chizib ko'rsataman. Shu soya bo'yicha mashq bo'ladi. Gul chizamiz. Xo'sh. Mana bunaqa div bo'ladi. Bunimiz rangi qizil bo'lsin. Endi rang ixtiyoriy. Keyin. Buni soyasi bo'ladi, mana yashil. Bu tarafdan soyasi chiqadi, keyin pastdan soyasi chiqadi. Lekin buni rangi boshqacha bo'lishi kerak. Buni rangi misol uchun ko'k bo'lsin. Keyin bu tarafdan ham xuddi shunaqa dumaloq qilasizlar. Pastdan ham xuddi shunaqa dumaloq bo'ladi. Mana. Bunimni rangi sal boshqacharoq bo'lsin. Keyin 4 ta soya qilasizlar bitta divga va divni ustiga hover bo'lganda bu yashil rang bunga o'tsin. Yashil bunga o'tsin. Egri chiziq qaysi birida? Keyin buni rangi bunga o'tsin, buni rangi bunga o'tsin, buni rangi bunga o'tsin. Shunaqa mashq qilamiz bitta. Tushuntira oldimmi? Ha, tushundik. CSS kursu orası mı? Hazır.
Savol. Ha, işlemiz. F12'ni bosganingizdan keyin ko'paytirib olasiz-ku pikselini. Xo'p. Belgilab olib, nimani bosasiz? Ha, strelkalarni bosdim. Tepaga pastga. Menda bo'lmayapti-da. Opsiy belgilabmi yoki nimadir qilib? Mana masalan buni belgiladim, keyin mana box shadow chiqdi. Box shadow ustidan 2 marta bosdim. Bossam mana kursor yonib o'chadi. Va bu bilan shift bilan belgilab turibman, mana shift belgiladim, keyin tepaga pastga qildim mana. Ben de bulmadı. Kolda kırtta kalın. Ha, to'rt talasini rangi to'rt xil bo'lsin-a? Ha, to'rt talasining to'rt xil. Keyin ustiga sichqoncha olib kelganda almashtir ranglarni bitta-bitta surilsin. Aha, bo'ldi. Bunda ham virgul qilib yozib ketiladimi? Virguldan keyin. Hover qaysiga bo'lganda dedingiz? O'rtadagi divga bo'lganda. Ha, bo'lganda hammasini rangi o'zgarsin-a? Ha, bitta-bitta surilsa rangi. O'xshadimi? Siz Sanjar bo'ldi deb yozdi. Almashtirdim ranglari. Telegramga tashladim. Okay. Ha, almashdi. Hop, hop, hop.
Hangi an bo'ldi? Yaxshi hozir jonimdagi ekranni qo'shaman. Qani? Hani? Yaxşı. Hop, bulmasam? Bulmasam, soyalı kutuya hazır. Test kılamız. Başka tan stil yazarız. Width 100 piksel olsun. Gen height 100 piksel olsun. Ve box shadow yazamam benim. Border radius yazmadım mı? Border radius 50 piksel. Şimdi box shadow yazarız. Background yazmadım mı? Background yazamız. Background color'ı 8'ler olsun. 3'te 8 olsun. Bu da şimdi box shadow. Demek birincisi 50 piksel. Minus 50 piksel. Keyin tarqoqligi 2 piksel. Ölçemi 0 ve red. Keyin virgülden keyin yazamam. Ctrl C kıldım. Virgül koyup pas geçip Ctrl V. Kim bunu yellow kılama. Hello. Kim virgül koyup pas geçip Ctrl V. Bunu green kılamız. Kemiye yol koyup paskaya düşüp bunu bloklarımız. Ve bu kıymetlerini özgürtüp çıkamam 52'ye bunumuz 50 olalım. Hoş. Bunumuz minus 52'ye 50 olalım. Bunumuzu minus 52'ye minus 50 olalım. Elde geçirip kuramız. Kandayı cereyan soğudur bu olalım. Ha, bunu ortaya kımatmam. Ortaya kılışım için margin 100 pikselge auto kılamız. Ortaya turdu. Şimdi soyali kutuya diyeyim ben. Nokta soyali kutuya hover kılınganda bana bu box shadow'unu köçürüp olamam. Ctrl C, Ctrl V. Ve renklerini özgürtüp çıkamam. Bu rengim blue buladı. Bana bunu rengini red kılama. Kengisi yellow. Kengisi green. Green. Bana. Ekranını hazır bir dakika endi renkler özgürdü. Bunga sen sekirlik veriş için transition yazıladı. Ben endi bu ötülmengen temem öyle. Trailer buladı altından. 0.4 sekund. F5. Yani. Sekirlaşadı bu tüşü. Kegin transform emez koşunuz mümkün. Bunga hover bo'lganda transform scale 2 mayli 2 bo'ladi, keyin rotate y emas, rotate 720 daraja
F5'ni basamız. Bunu 360 kılalımız. Transformunu yapsak köpeytirelim. Göründü mü? Ha, göründü. Bunda misal üçün arka fonga to'g'irlasa bo'ladimi shu narsa? Nimani? Soyani mi? Yo'q, mana xuddi mana shunaqa narsadan misol uchun orqa fonni to'ldirsa bo'ladimi? Ha, rasm qilib to'ldirsa bo'ladi. Transition bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Transition bu animatsiyalar uchun ishlatiladigan narsa asosan. Misol uchun qaysidir saytlarda mishka qimillasa, mishkaning orqasida harakat bo'ladi-ku. Ha, shu narsalarni hoverda qilinadi, keyin transform translatorda qilinadi. Xo'sh. Soya tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi keyingi narsaga o'tamiz. Background image degan narsani ko'rib chiqamiz. Buning uchun CSS nimani endi yopib qo'yaman, yozuv ko'payib ketdi. Alohida HTML fayl ochib olaman. New HTML fayl. Back image bo'lsin nomi. Back image HTML. Style orqa fon rasmi. Stillarni o'zida yozib ketaman. Style. Mana bunaqa ko'rinishda turibdi. Endi div ochib olamiz. Klassi place bo'lsin, ya'ni joy bo'lsin. Men rasm olib kelaman. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Di disk web. Web uchun rasmlar degani bor edi. Ha, images chiroyli rasmlar. Buni guruhga ham tashlab qo'yaman agar. C2 ketdi. Rasm papkanın içiga rasm joylab olaman. Refactor. Bo'ldi, bunimiz bitti. Endi joy klassi uchun stillarni yozishni boshlaymiz. Demak, height. Xo'sh, height'ini qancha bersak, 5 piksel yetadi. Box sizing border box deb yozamiz. Body'dan merge va padding'larni olib tashlaymiz. Va place'ga border ham qo'yamiz. Border 10 pixel solid blue. Shunaqa bo'lsin. Okay. 5 pixel. Ha, bo'ldi mana. Ko'rindimi? Ha, ko'rindi. Men bo'lmasa shu joyda ozroq kutib turaman, sizlar yozib bo'lsangizlar keyin davom qilamiz.
Bo'ldim, davom qilamizmi? Ha, bo'ldi. Endi mana shu divimizga yo'q emas, buni ham qo'yaman. Mana shu divimizga men orqa foniga rasm qo'yaman. Orqa foniga rasm qo'yishimiz uchun bizlar bunday yo'l tutamiz, ya'ni orqa fon degani o'zi background image. Mana background image deb yozdim. Background image deb yozdim. Keyin bunga URL deb yozaman. Endi bunga yozaman img papkasini ichidagi img papkasini ichidagi bg png. Hozir bitta narsaga e'tibor qilib ketish kerak bo'ladi. Men hozir soya yo'q, back image html da turganim uchun to'g'ridan to'g'ri image html ga murojaat qilib ketdim. Agar css papkasini ichidan turib image ichidagi rasmga murojaat qilmoqchi bo'lsam, oldin css papkadan chiqib olishim kerak bo'lar edi. Chiqib olishim uchun ikkita nuqta qo'yib slash belgisini qo'yishim kerak edi. Shunda style css dan chiqib image ga kirib bg png ga murojaat qiladi. Hozir mandagi html fayli mana bu back image html va image papkalari bitta sathda turganligi sabab bu holatda to'g'ridan to'g'ri yozib ketsam bo'ladi. Agar css dan turib yozmoqchi bo'lsam ikkita nuqta qo'yib backslash qo'yaman. Background image deb yozdim. Tekshiramiz. Mana rasm yuklandi. Endi men masshtabni kichraytiraman, mana e'tibor qilamiz. Takrorlanish bo'lyapti, to'g'rimi? Buni yanada ko'p sezilarli qilishimiz uchun rasmni o'lchamini kichraytiraman. Men rasmni o'lchamini width height yordamida kichraytira olmayman endi. Width height'im u realni rasmga ta'sir qiladi. Hozir bu background image, ya'ni orqa fonni rasmi bu. Bunga ta'sir qilish uchun o'zini stillari bilan yozishimiz kerak. Background size mana. Size'ını pikselda bersak ham bo'ladi. Pikselda 300 piksel deb turaman hozircha. Nima hodisa sodir bo'ladi, buni ko'ramiz. Mana bunaqa ko'rinishga kelib qoldi. Ya'ni rasmlar x va y oqi bo'yicha takrorlanishni boshladi. Mana strelka bilan ko'rsataman. Bu yo'nalish bo'yicha takrorlanishni boshladi, rangini mana bu yo'nalish bo'yicha takrorlanishni boshladi va pastga qarab takrorlanishni boshladi. Bu yo'nalish y oqi bo'yicha takrorlanishi, bu yo'nalish z oqi bo'yicha takrorlanishi. Y oqi bo'yicha va x oqi bo'yicha. Xo'p. Hozir endi bizlar rasm takrorlanishini boshqarishimiz mumkin ekan. Boshqarish uchun background repeat, ya'ni orqa fon takrorlanishi degan joyiga men repeat deb yozib qo'yaman. Ya'ni takrorlansin deb yozib qo'yaman. Bu demak default qiymat ekan, hech narsa o'zgarmadi. Repeat demak bu default qiymat. Endi repeat x deb yozib qo'yaman. Unda faqatgina x oqi, ya'ni gorizontal oq bo'yicha rasmlarimiz takrorlanadi.
Eğer ben o da mana shu narsani repeat y deydigan bo'lsam, bunimiz faqatgina vertikal yo'nalishi bo'yicha takrorlanishni boshlaydi. Demak, repeat ni o'zi bor ekan, repeat x bor ekan, repeat y bor ekan va no repeat degan narsa bor ekan. Takrorlanish yo'qmi yozib qo'yaman. Repeat nomizi bor. Repeat x'imiz bor. Repeat y'imiz bor va no repeat'imiz bor ekan. No repeat deb yozib qo'ydim. Bittagina rasm topdi. Tushunarli bo'ldimi shu joyi? Bo'lmasa davom qilamiz agar savollar bo'lmasa. Xo'p. Endi misol uchun rasm hozir chap tarafda turibdi i balandda tepada turibdi. Buni ham boshqarishimiz mumkin ekan. Qaysi qismi bo'yicha joylashishini boshqara olamiz ekan. Buning uchun background position degan property ishlatiladi. Bu o'zi top. Oldin men mayli bunisini tushuntirmayman. Background position x. Ya'ni x oqi bo'yicha joylashuvi. x oqi bo'yicha chapda joylashsin deyman. Background position y, y oqi bo'yicha ham bu bo'yicha topda joylashsin deyman. Mana shu turishda turibdi. Mana bu x oqi bo'yicha chapda, y oqi bo'yicha tepada turibdi. Endi x oqi bo'yicha o'rtada, y oqi bo'yicha tepada qilamiz. Unda bu ko'rinishga keladi. Agar x oqi bo'yicha ham, y oqi bo'yicha ham o'rtaga qilsak, rasm o'rtada turib qoladi. Lekin bu rasm emas. Qaytarib aytaman, bu rasm emas. Hozir men buni mana bu faqat background image, mana hozir place'ning ichiga qaraymiz. Hech narsa yo'q. Ya'ni bu rasmni o'zini ham top bo'lmaydi, belgilab bo'lmaydi. Bu orqa fonga o'tib qolgan rasm. Buni belgilashning ham iloji yo'q. Endi xuddi shu ikkita propertini bizlar birlashtirishimiz mumkin ekan. Buni men kommentariya qilib qo'yaman va demak background position birinchi x oqi yoziladi. X oqi bo'yicha masalan o'ngdan tekislasin. Keyin y oqi yoziladi. Y oqi bo'yicha bottom bo'lsin. Unda bu burchakka turib qoladi. Shu yerda foizda bersa ham bo'ladimi? Foizda bersa ham bo'ladi. Xo'sh. Demak, pozitsiyani, demak, gorizontaliga 20% deymiz. Bunaqasiga bottom bo'lsin. Mana. Mana bu joyi, mana bo'sh qolgan joyi umumiy enini 20% ini tashkil qiladi. Ya'ni 5 dan 1 bo'lagini shunaqa. 50% bo'lsa o'rtada bo'ladimi? 50% desak o'rtasiga turadi. Mana. Mana shu center center deb qo'ysa ham bo'lmaydimi? Qayerda? Background position center center deb ikkita yozsa bo'lmaydimi? Bo'ladi, bo'ladi. Center center. Bularning ikkitasini bitta qilib yozgan deganda. Ha, bu ikkitasini bitta qilib yozish shorthand yo'li deyiladi bu. Xo'p, unda davom qilamiz.
pikselda berishni ko'rdik, foizda berishni ko'rdik, positionni. Endi men buni center center qilib qo'yaman va background imageimizni men tepadan qirqib olib pastga tashlayman. Background size'ni, mana size'ni qirqib oldim, pastga olib tushib qo'ydim. Endi bitta ish qilamiz. Buni size'ni oshirsak ham bo'ladi. Size'ni oshirsak ham bo'ladi. Misol uchun size'ni men 1200 qiladigan bo'lsam, bu narsa kattalashib ketadi mana. Bu hozir 1200 piksel width bilan height'ga tegishlimi, tegishli emasmi? 1200 pikselmi? Yo'q, width bilan height'ga emas, faqat background image'ni eni. Bo'yini o'shanga qarab, o'zining nisbatiga qarab to'g'rilab oladi bo'yini. Mana. Background size'ini foizda bersak ham bo'ladi. Misol uchun 80% deb qo'ysam, mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni enini 80% ini egallaydi. Ya'ni polni egallash uchun 100% qo'yamiz. Ha, to'liq egallash uchun 100% qilamiz. Mana endi bu to'liq egalladi. Endi mana shu 100 ning yoniga ikkinchi 100 ni qo'shaman. Nima hosil sodir bo'lishini hozir ko'ramiz. Ikkinchi 100 ni qo'shdim. Endi bunaqa narsa sodir bo'lishni boshladi. Hozir men height'ini kamaytiraman, ya'ni 100 pikselgacha kamaytiraman. Mana. 100 ga 100 qildim. Buni olib tashlab turaman background positionni tushunarliroq bo'lish uchun. Olib tashladim. Mana bunaqa ko'rinishda turibdi. Men balandligini oshirishim bilan buni rasmni balandligi ham shunga qarab ortib kelaveradi. Misol uchun men buni 200 qilsam, hozir ishlash kerak. Mana rasm ham shunga qarab cho'zilib kelaveradi. Men buni 600 qilsam, mana 700 qilsam yoki 800 qilsam rasm ham cho'zilib ketaveradi, moslashib. 100 ga 100 qilsam. Agar men buni 2000 piksel qilsam ham, ya'ni bu juda katta balandlik, rasm cho'zilib moslashishga harakat qilaveradi. Mana. Agar men faqatgina bittagina 100 qiymatini berib qo'ysam, kerakcha narsa bo'ladi. Hozir mana 100% egallikda u yog'iga joy bo'shatadi. 100% egallikda u yog'iga joy bo'shatadi. Balandligini yana joyiga qaytarib qo'yamiz. 500 pikselda tursin. Position center center bo'lsin. Demak, foiz qiymatini ko'rdik. Endi background size'ni ikkita asosiy ishlatiladigan qiymatlari bor, bular contain va cover. Bularning o'rtasidagi farqni ko'ramiz endi. Contain va cover. Birinchi containni ishlatib ko'ramiz. Background size'ga men contain deb yozdim. Mana bunaqa narsa sodir bo'ladi. Ya'ni bu yerda hozir nima hodisa bo'lyapti degan savol paydo bo'ladigan bo'lsa, shunday asl rasmmi? Yo'q, rasm nima qilyapti hozir? Rasm mana shu borderni, ya'ni divni to'liq egallashga harakat qiladi. To'liq egallashga harakat qiladi, lekin rasm o'zini nisbatini buzmaydi. Ya'ni eni bo'yini nisbati bo'ladi rasmda, har bitta rasmda. Ana shu nisbatni buzmagan holatda egallashga harakat qiladi.
Neticede bu boyunu, mana boyunu to'liq egallab oldi. Keyin uyog'iga cho'zilsa, bunaqasiga cho'zilsa, rasmni eni bo'yini o'lchami o'zgarib ketib qoladi. Shu uchun shu joyda qolib ketadi. Bu demak, contain qiymat ekan. O'zini nisbatini buzmagan holatda egallaydi. Cover desam, rasm to'liq divni egallaydi, lekin buni qaysidir joylari chiqib ketib qoladi borderdan. To'liq egallashga harakat qiladi. Buni eni bo'yi bizning ramkaga tushmagani uchun qaysidir qismida chiqib ketib qoladi. Demak, shu ikkita qiymati bor ekan backgroundda. Endi backgroundni shorthand yozishni ko'ramiz, ya'ni bir qatorda yozish. Background yoziladi birinchi. Agar yozmoqchi bo'lsak, rang yozamiz. Birinchi color yozsak ham bo'ladi. Keyin URL da rasm manzilini yozamiz. IMG papkasini ichidagi BG, PNG. Keyingi navbatda buni takrorlanish, takrorlanmasligi yoziladi. Takrorlanmasin deb yozib qo'yamiz. Va buni position yoziladi. Center, center. Keyin fixed. Fixedni ko'rmayapmiz. Hozir ko'rib ketamiz buni. Keyin cover. Hozir nimadir xato berdimi? Ha, mana bularni o'chirib turaman. Shunda xato bermaydi. Ikkita narsa yozilib qoldi. Shuning uchun mana bu shorthand yozilishi ekan. Fixed. Cover. Color. URL. Image. Music. Music. Cover. Shunaqa tartibda yoziladi ekan demak. Backgroundimiz. Xo'p. Endi men hozir mana bu joylarini kommentariyadan chiqaraman va buni ham kommentariyadan chiqaramiz, buni ham kommentariyadan chiqaramiz. Endi rasmni mixlab qo'yishni ko'ramiz. Buning uchun background attachment fixed qilinadi. Shunda rasmimiz mixlanib qolgandek bo'ladi. Buni ishlashini bilishimiz uchun buni tagidan larim mingtalik yozaman. Larim mingtalik yozdim va mana quyidagi ko'rinish bo'ladi. Rasm qolib ketadi. Div chiqib ketadi tepaga mana. Agar men background attachmentiga scroll yozib qo'yganimda unda quyidagicha bo'lardi. Mana o'zi bilan birga ko'tariladi bu holatda. Demak, scroll va fixed. Bo'ldi. Xo'p, endi bugungi dars bo'yicha uyga vazifa nima bo'ladi ekan? iCode front-end development. 9-chi dars. Demak, uyga vazifa quyidagicha bo'ladi. Rabochiy stolga saqlaymiz. Mana shu qismini qilish bo'ladi uyga vazifa.
Ders boyunca savollar bo'lsa berishingiz mumkin. Alo. Ovozim eshitilyapti. Ha, eshitilyapti. Qarang, hozir boy fixed qildik-ku. Xo'p. Ha, div ichida qildik-a. Ha, mana shu divni o'ziga qildik shuni. Fixed. Rasm qo'yib, background-ga keyin fixed qildik. Masalan, rasmni body-ni ham background-iga qo'ysak bo'ladimi? Shunaqa fixed qilsak bo'ladimi? Body-gami? Bo'ladi, bo'ladi. Qilsa bo'ladi. Hozir shuni qilib ko'ramiz, qani. Place-ni o'chirib qo'yaman. Xalaqit bermaslik uchun place-ni comment qo'yaman va body-ga mana background image URL imagining ichidagi bg background repeat no repeat background position center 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 background size cover deyman va mana body'ga orqa fon rasmi joylandi. Yozuvlarni qanday qilsam? Qalarini lime qiling. Lime qilsam ko'rinmaydi. White qiling. White qilib font size'ni kattalashtiraman. Font size 30 piksel. Endi ko'ramiz. Ixe. Mana. Bu anaqa keyin fixed qilsak bo'ladimi rasmni? Rasmni mi? Hozir qilib ko'ramiz. Background attachment fixed. Ko'rindimi? Yo'q, hali qotib qoldi. Bo'ldi. O'tkazincha scroll qiling. Fixed qilsa bo'ladi. Bo'ldi. Hozir qotib qoldi desang, ko'rinmay qoldi. Ha. Yana savollar bo'lsa berishingiz mumkin. Bo'ldi, tushunarli ha. Chatda kimdir yozdi, tushundik, savol yo'q, rahmat. Xo'p, bo'lmasam darsimiz shu yerda to'xtatamiz. Bitta berdingiz-a? Ha, bitta dona bo'ladi. Ha, bo'ldi. Mana shuni o'zi, rasmlarni tashlayman. Mana rasm. Ha, tepadagi. Bu uyga vazifan o'zi, mana bu rasmi. Ha, our service, mana boyiga, boyigida Our service degan link mi? Ha, bu link. A link bo'ladi, link. Linkni stil yoziladi. Ammo tepadagi consulting degani rasm emas, a? U rasm, u rasm. Consulting mi? Ha, rasm, uni tashlayman. Uni PNG rasmi bor mana, turibdi. Mana. Home. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana bu home-li ularni adeni qilinadi. Ha, ular yozuv. URL-da qilinadi bu joyi. Buyam linkda. Boshqa savollar yo'qmi? Yo'q, boshqa savol yo'q. Bo'pti, bo'lmasam. Rahmat. Sog' bo'ling, yaxshi.